biz siz bilan oqsillar haqida juda ko'p ma'lumotlarga egamiz mana shu oqsillar bizni tanamizda turli tuman ko'rinishlarda bo'lib xilma xil, -xil vazifalarni bajarishni ham juda yaxshi bilamiz masalan garmonlar antitanalar signal molekulalar yoki hujayralarni strukturasini tashkil qiluvchi ba'zi bir oqsillarni hammasi oqsil tabiatga ega ekanligini ham biz bilamiz lekin nega mana shu oqsillar xilma xil, -xil vazifalarni bajaryapti nima bunga imkon yaratyapti ularda bunga eng asosiy sabab oqsillar xilma xil strukturaviy tuzilishlarga ega bo'ladi aynan mana shu tuzilishlarning har xilligi ularni vazifasiga ham ta'sir ko'rsatadi va shuning uchun ham ular xilma xil vazifalarni bajaradi siz bilan esa bugungi videoda aynan oqsillarning strukturasi haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lamiz demak oqsillar strukturalari strukturalari oqsillarning strukturasi haqida umumiy tushunchaga ega bo'lish uchun keling hozir mana bu gemoglobin molekulasiga e'tiborimizni qaratamiz bu molekulaga e'tibor bersak u to'rtta bo'lakdan ya'ni to'rtta polipeptidlardan tashkil topganligini ko'rishimiz mumkin mana shu to'rtta polipeptiddan ikkitasi bir yuz qirq bitta aminokislotadan qolgan ikkitasi esa bir yuz qirq oltita aminokislotadan tashkil topgan bo'ladi shunda jami bir molekulada besh yuz yetmish to'rtta aminokislota bo'ladi demak besh yuz yetmish to'rtta amino kislota bu amino kislotalar bu polipeptidlar duch kelgan holatda joylashavermaydi ular shunday maxsus tuzilishda joylashadiki bu tuzilish molekulaga mana shu gemoglobinga o'ziga xos vazifani bajarishga imkon yaratadi biz bilamiz mana shu gemoglobin molekulasi qonda qizil qon tanachalari tarkibida uchraydi va mana shu joyda u kislorod tashish vazifasini bajaradi va unga mana shu vazifani bajarishga mana shu tuzilish imkon berar ekan umuman olganda biz bilamiz mana shu gemoglobinga o'xshash oqsillar juda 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 ko'p va ular boshqacha xilma xil, -xil tuzilishlarga ham ega bo'ladi ularning vazifasi ham boshqa lekin biz mana shu oqsillarni tuzilishiga umumiy jihatdan qaraydigan bo'lsak ya'ni ularni umumiy jihatdan o'rganadigan bo'lsak ular bir nechta strukturaviy darajalarga yoki bir nechta strukturaviy ko'rinishlarga ega bo'lishini biz bilib olishimiz mumkin mana shunday strukturaviy darajalardan eng soddasi bu birlamchi strukturaviy daraja demak birlamchi daraja bu strukturalari strukturaviy tuzilishlar ichida eng soddasi biz translatsiya jarayonini oldingi videolarimizda o'rganganimizda shuni bilib olgan edikki bu jarayonda dnk dan axborot informatsion rnk ga ko'chirilar edi va mana shu informatsion rnk ribosomaga borib u yerda transport rnk va aminokislotalar ishtirokida yangi oqsil molekulasini hosil qilar edi mana shu joyda oqsillar faqatgina mana bunday peptid zanjirlar ko'rinishida hosil bo'ladi ya'ni mana shu joyda aynan ribosomalarda translatsiya jarayonida oqsillar birlamchi strukturada sintezlanar ekan demak birlamchi strukturaviy daraja bu faqat amino kislotalar ketma ketligidan iborat bo'lar ekan okay. demak amino kislotalar ketma ketligi shundan ham bilib olishimiz mumkinki demak dnkda aynan mana shu amino kislotalar ketma ketligi oqsilda qanday bo'lishi haqida axborot saqlanar ekan xo'sh oqsil demak translatsiya jarayonida birlamchi strukturada hosil bo'ldi qanday qilib u keyinchalik mana bunday shakllarga ega bo'lib o'zini vazifasini bajarishga yana shay bo'lishi mumkin bunda endi mana shu hosil bo'lgan peptid zanjirlar bir nechta peptid zanjirlar bir biri bilan bog'lanishlar hosil qilib yana bir boshqa strukturaviy darajani hosil qiladi bu strukturaviy daraja ikkilamchi strukturaviy daraja deyiladi demak ikkilamchi strukturaviy darajada ikkilamchi strukturaviy darajada bir nechta peptid zanjirlar asosiy peptid zanjirlar o'rtasidagi voy o'rta o'rtasidagi bog'lanishlar muhim aynan ikkilamchi struktura peptid zanjirlar o'rtasidagi bog'lanishlar hisobiga sodir bo'lar ekan hosil bo'lar ekan xo'sh bu qanday ko'rinishda amalga oshadi diqqatingizni mana bu tasvirlarga qarating bu yerda biz bir nechta peptid zanjirlarini ko'rib turibmiz aynan mana bu yerga e'tibor bersak mana shuni biz bir oqsil molekulasi deb oladigan bo'lsak mana bu bitta zanjir bu esa ikkinchi zanjir aslida esa ular bitta oqsil molekulasini ichida masalan biz molekulani mana bunday chiziqlar bilan ifodalaydigan bo'lsak mana shu oqsil molekulasi uzun bo'lsinda u mana bunday qayrilish hosil qilsin albatta u boshqa ko'rinishda ham bo'lishi mumkin shunchaki biz hozir buni shunday tasavvur qilyapmiz va mana bu tomonlar aynan mana shu zanjirlarga to'g'ri kelyapti deb faraz qilaylik mana shu joyda peptid zanjirlarida aynan peptid bog'lar bo'ladi albatta va mana shularni biz hozir belgilab chiqamiz demak mana bu yerda karbonil va amina guruhlar o'rtasida mana bu yerda peptid bog' xuddi shunday mana bu yerda va mana bu yerda yana karbonil va amino guruhlar o'rtasida peptid bog'lar mana bu yerda ham xuddi shunday demak karbonil va amino guruhlar o'rtasida mana bu yerda peptid bog' xuddi shunday mana bu yerda va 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 mana bu yerda endi biz yaxshilab mana shu yerga e'tibor beradigan bo'lsak mana bu peptid zanjirlarni o'rtasida endi ular o'rtasida mana bunday bog'lanishlar hosil bo'layotganini ko'rishimiz mumkin aynan mana shu bog'lanishlar nega sodir bo'lyapti mana bu yerga e'tibor bering azot turibdi u kuchli elektromanfiy element va u elektronlarni mana shu yerda vodorod tomonidan o'ziga tortib turadi va shuning uchun ham vodorod tomonda qisman musbat zaryad hosil bo'ladi mana shu amino guruh to'g'risida esa karbonil guruh turibdi aynan boshqa zanjirning karbonil guruhi bu yerda esa aksincha mana bu kislorod endi kuchli elektromanfiy element u elektronlarni o'ziga tortib turadi va u tomonda manfiy zaryad yuzaga keladi albatta qisman manfiy zaryad va biz bilamiz mana bunday musbat zaryadli vodorod va manfiy zaryadli kislorod o'rtasida mana bu yerda bizga qadrdon bo'lib qolgan vodorod bog'lanish hosil bo'ladi xuddi shunday mana bu yerda ham va mana bu yerda ham xuddi shu jarayon sodir bo'lyapti endi mana shu yerga e'tibor bering mana bu zanjirlar bir biriga bog'lanib qolgandan keyin mana shu joyda qavat qavat tuzilish hosil bo'lib qolyapti va mana shuning uchun ham bu mana shu strukturaviy daraja beta qatlamli tuzilish deyiladi demak betta qatlamli tuzilish yoki struktura endi mana bu zanjirlarnin yo'nalishiga e'tibor beraylik bu ham juda muhim chunki biz ko'rib turibmiz mana bu zanjirlar bir biriga parallel holatda turibdi lekin mana shu parallel holatda bo'lishidan tashqari biz ularni yo'nalishiga ham e'tibor berishimiz kerak aynan mana bu birinchi zanjirga e'tibor beraylik demak birinchi amino guruh keyin mana bu yerda alfa uglerod karbonil guruh yana amino guruh yana alfa uglerod yana karbonil guruh yana amino guruh yana karbo alfa uglerod yana karbonil guruh va yana shunday ketma ketlik ikkinchi zanjirdachi bu yerda ham xuddi shunday amino guruh alfa uglerod karbonil guruh amino guruh alfa uglerod karbonil guruh va yana shunday ketma ketlik ko'rib turibmizki mana bu zanjirlarning yo'nalishi bir xil va shuning uchun ham ular parallel zanjirlar deyiladi va mana shu struktura umumiy parallel betta qatlamli struktura deyiladi mana bu yerda yon zanjirlar ham turibdi shunchaki men ularga hozir unchalik e'tibor bermadim biz ularga keyin yana to'xtalib o'tamiz lekin mana bu ikkinchi tasvirga biz hozir e'tibor berishimiz shart bu ham aynan mana bu birinchi tasvir kabi betta qatlamli strukturaga bir misol mana bu yerda ham biz mana bu vodorod bog'larini ko'rib turibmiz ya'ni ikkita peptid zanjir o'rtasidagi vodorod bog'larni lekin mana bu ikkinchi zanjirga e'tibor bering bu yerda umuman teskari holatni ko'rib turibmiz ya'ni mana bu yerda zanjirning yo'nalishiga mana bu ikkinchi zanjirning yo'nalishi teskari keling buni yana bir isbotlab olamiz demak mana bu yerda amino guruh alfa uglerod karbonil guruh yana amino guruh alfa uglerod karbonil guruh va yana shunday ketma ketlik bu yerdachi endi karbonil guruh alfa uglerod amino guruh karbonil guruh alfa uglerod amino guruh demak mana shu zanjirni yo'nalishi teskari ekan o'zi umuman olganda men mana shu tasvirni yozayotganda mana bu tomonni teskari qilib o'girib olgan edim shuning uchun ham harflar teskari yo'nalishda turibdi va bu bizga aynan mana shu zanjirning yo'nalishi teskari ekanligini isbotlashga va tasavvur qilishga ancha yordam beradi ko'rib turibmizki zanjirlar bir biriga parallel holatda turibdi lekin ularning yo'nalishi turlicha va bu holat bizda antiparallel antiparallel beta qatlamli strukturani tasavvur qilishga yordam beryapti demak beta qatlamli strukturaning o'zi parallel va antiparallel holatda bo'lishi mumkin ekan lekin mana bu uchinchi tasvir tubdan farq qiladi mana bu tasvirlardan bu yerga biz e'tibor bersak mana bu aminokislotalar umuman peptid zanjir spiral holatda ekanligini ko'rishimiz mumkin mana bu yerga biz e'tibor bersak mana bu yerda karbonil guruh va mana bu yerda kuchli elektromanfiy bo'lgan va qisman manfiy zaryadga ega bo'lgan keling boshqa rang bilan yozib olay mana bu yerda qisman manfiy zaryadli kislorod ikkinchi mana bu spiralning ikkinchi qavatida esa amino guruh va mana bu yerda qisman musbat zaryadli vodorod albatta bu azot hisobiga azot elektromanfiyligi kuchli bo'lgani uchun azotning elektromanfiyligi kuchli bo'lgani uchun u elektronlarni o'ziga tortib vodorodni qisman musbat zaryadli qilib qo'yadi aynan mana shu yerda mana bu karbonil guruh va amino guruh bir biriga tagma tag tushib qolgani uchun ham mana bu yerda endi vertikal yo'nalishda vodorod bog' hosil bo'ladi aynan kislorod va vodorod o'rtasida mana bu yerda ham xuddi shunday holat sodir bo'lishi mumkin va aynan mana shu vodorod bog'lar mana shu spiral holatni shakllantirishga yordam beradi va mana shu tuzilish ikkilamchi strukturaning boshqa bir ko'rinishi va uning nomi endi alfa spiral tuzilish demak ikkilamchi struktura beta qatlamli struktura va alfa spiral ko'rinishida bo'lar ekan biz buni yozib oldik demak peptid zanjirlar o'rtasidagi bog'lanishlar va ular ham o'z navbatida bir nechta turlarga bo'linishi mumkin ekan xo'sh endi mana bu yerda yon zanjirlarni nega biz hisobga olmadik deyishingiz mumkin ularni ham o'z o'rni bor va ular ham boshqa strukturaviy darajani hosil qilishda ishtirok etadi albatta mana shu peptid zanjirlarida biz yon zanjirlarni ko'rar ekanmiz ular ham turli xil hosillarga ega bo'lishini biz ta'kidlab o'tishimiz kerak masalan gidrofob yon zanjirlar bo'lishi mumkin ya'ni suvdan qochuvchi yon zanjirlar yoki gidrofil yon zanjirlar aynan suvni yaxshi ko'radigan yon zanjirlar yoki ba'zi bir yon zanjirlar bor ular o'zaro bog'lanib disulfit bog'larni hosil qilishi mumkin yoki ion bog'larni hosil qilishi mumkin vodorod bog'larni hosil qilishi mumkin xo'sh bu qanday sodir bo'ladi mana buni biz peptid zanjiri deb oladigan bo'lsak aytaylik mana bu yerda bir nechta gidrofob yon zanjirlar bor mana bunday mana bu yerda esa suv bo'lsin suvdan mana shu gidrofob yon zanjirlar qochadi biz bilamiz gidrofob degani o'zi suvdan qochuvchi degan ma'noni anglatadi de. aynan mana shu yon zanjirlar mana shu suvdan qochmoqchi bo'lib mana shu joyga yig'ilib qoladi va bu ham boshqa strukturaviy darajani hosil qilishga imkon yaratib qolishi mumkin yoki aksincha deylik mana bu yerda bir boshqa gidrofil yon zanjir bo'lsin u esa aksincha suv tomonga intilib mana bu yerda zanjirni boshqacha shaklga kirib qolishiga sabab bo'lishi mumkin yoki aytaylik keling bularni biroz o'chirib olamiz mana bu yerda aytaylik ikkita ikkita yon zanjir bo'lsin va ular a, kuchli ion bog'larni hosil qilishga moyil bo'lsin ular o'rtasida ion bog'lar hosil bo'lishi mumkin yoki ular mana bunday qutubli masalan mana bu yerdagi amino guruh va karbonil guruhga o'xshab qutbli bo'ladigan bo'lsa ularni o'rtasida vodorod bog'lar hosil bo'lishi mumkin bu esa o'z navbatida mana shu molekulani boshqacha shaklga kirib qolishiga sabab bo'ladi va bu ham o'z navbatida keyingi strukturaviy darajani hosil qiladi albatta biz bu strukturaviy daraja bilan keyingi videoda to'liq gaplashib o'tamiz hozir esa shunchaki umumiy tushunchaga ega bo'lamiz demak bizda de, keyingi strukturaviy daraja bu uchlamchi strukturaviy tuzilish aynan bunda yon zanjirlar o'rtasidagi bog'lanishlar o'ta muhim ular o'rtasidagi bog'lanishlar mana shu uchlamchi strukturani hosil qiladi demak yon zanjirlar o'rtasidagi bog'lanishlar biz oqsillarni umumiy strukturasini ko'radigan bo'lsak mana bunday ko'tarib olamiz oqsillarni umumiy tuzilishlarini ko'rsak ularda mana shu uchta uç, uch xil ko'rinishdagi strukturaviy darajalarni barchasi uchraydi lekin mana bunday gemoglobinga ge o'xshash murakkab tuzilishli oqsillar bo'lsa ularda boshqa bir strukturaviy ko'rinish ham bo'ladi aynan mana shu gemoglobinning o'zi ham mana bu uchta strukturadan tashqari yana bir boshqa strukturaviy darajaga ega aynan bu strukturaviy tuzilishda mana shunday bir nechta murakkab tuzilishli yirik yirik polipeptid zanjirlar o'zaro birlashib bitta murakkab molekulani hosil qiladi va bu strukturaviy daraja ya'ni keyingi strukturaviy daraja to'rtlamchi strukturaviy daraja deyiladi to'rtlamchi strukturaviy daraja va bunday tuzilishda bir nechta bir nechta

lekin biz mana shu strukturaviy darajalarni yaxshilab o'rganadigan bo'lsak keyinchalik o'zimiz yangi oqsillarni sintez qilib olib ularning xossalarini o'rganishimiz mumkin agar biz buni yana ham chuqurroq yana ham chuqurroq o'rganmoqchi bo'lsak dnk dan axborot olib o'zimiz mustaqil tarzda oqsil sintezlashimiz mumkin uni strukturaviy tuzilishini biz yaxshilab o'rganadigan bo'lsak keyinchalik u qanday qilib o'z vazifasini bajarishini ham bilishimiz mumkin demak ko'rib turibmizki mana shu oqsillarning strukturalari alohida bir ajoyib bir sohani tashkil etyapti